Bismillahirrahmanirrahim. Hoş, kimler düşündü mavzunu? Hiç kim kulak olmadı mı? Ha? Abdullah düşündünüz mü? Hoş. Boşladık. Elektroliz vakti bir kesim orkalı bir sekundda musbat ve manfi yollar 15 kulon zaryat olup ötken. Yani taşkı zancırda tork çıkanday. Anlık mı? Eğer elektroliz vakti de misis otörde eritmezsen 100 kulon elektr zaryat ötken bulsa katotta neçe miligram misadır aladı? Misli kası veriliyor. Ha? Eğer tok küçü 1 amper bulgende mis klaritin sudaki eritmezsen elektroliz usulü bilen 1 saatte neçe miligram mis oluş mümkün? Hmm. 1 amperden 1 saat ötse neçe kulon buladı? 3000? 600. 1 kulon ötse 0.33 miligram çıksa 3600 kulon ötse kanca çıkadı? Ha? Şunlar mı? Malika düşünüz mü? Karab durayım. Katodge 3 sekunda onda kelgen iyonların ummi zaryada 19 kulon bulsa elektroliz eritmezden ötüp durgen uzgarmaz tortunun küçü neçe amper bulan? Buyumlarının ikerleydigen elektroliz hovuzdaki elektrodunun yüzdesi 50 cm kvadrat. Eğer elektrolitten ötüyotken tort küçü 200 amper bulsa elektroddaki tortunun ziçliği kan ne bulan? Tortuzichligi i taqsim s. Sulfat kislotanin suvdagi eritmasdan 96.5 kulon zaryat o'tganda ajralib chiqqan kislorodning massasini aniqlang. Hmm. 2 ta formulani birlashtirdik-a. Birinchi, ikkinchi formulani, ya'ni k'ni joyiga 1 taqsim f, a taqsim zni qo'ydik. 8 miligram ajraladi. 96.5 sekund davomida kuchi 2 amper bo'lgan tok o'tsa, molar massasi 59 gram taqsim mol, valentligi 2 bo'lgan necha miligram nikel ajralib chiqadi? Ajob. Elektrolitik vannada mis iyonli eritma bor. Bu eritma uchun misning elektrokimyoviy ekvivalentini aniqlang. Aniq. Nochu? 0.33 emasmi? 1 valentli ekan, ha bu. Ekvivalentli bo'lsa 0.33. Tushundingizlar? Nima uchun elektrolitda turli sho'rali iyonlar o'zaro tortishish ta'sirida yig'ilib neytral molekulalarga birikmaydi? Xaotik harakat qilgani uchun. Elektrolitda qanday sababga ko'ra molekulalar doim dissotsiatsiyalanib turadi? Xaotik harakat uchun. Nima uchun elektrolitning, masalan, O+ tuzi eritmasining ichida zaryadlangan iyonlar bo'lishiga qaramay, uning atrofida elektr maydon bo'lmaydi? Xuddi zaryadlanmagandek ko'rinadi. Demak, mana tuzni eritmasana shunda bor ekanmi musbat yo'llar manfiy yo'llar. Hoy qo'limiz tiqsak zaryad borligini bilmayapti, to'q ko'rmayapti. Maydon yo'q, tartibli harakat yo'q. Miqdori ham teng, qancha musbat bo'lsa shuncha manfiy. Bor qit zaryadlanmaganda gap bo'lsa. Agar kuchlanishni o'zgartirmasdan vannar elektrodlari orasidagi masofani orttirsak to'q kuch qanday o'zgaradi? Quyida bayon qilingan fikrlarni qaysilari noto'g'ri? Elektrolitlarda elektr toki erkin elektronlar oqimidan iborat. Xato. Shuni o'zidan ma'lum. Erkin lampa tarmoq, elektr lampa tarmoqqa elektrolitik vanna bilan ketma-ket qilib ulandi. Elektrolitik vanna kuchsiz O+ tuzi eritmasi bilan to'ldirilgan. Agar eritmaga biroz O+ tuzi qo'shilsa, lampaning cho'g'lanish darajasi o'zgaradimi? Nima uchun? Konsentratsiya oshadi, keyin tok oshadi, keyin quvvat oshadi. İkide bir xil elektrolitik vannalar mis kuprosi eritmasi bilan to'ldirilgan. A vannadaki eritmanın konsentratsiyasi B vannadakiga qaraganda katta. Agar ular ketma-ket ulansa, qaysi vannada ko'proq mis ajraladi?
Doğru mu Sabrina? Ha, yana kimde fikir var? Malika? Yo, ajralar jamoat qaysi formada olib? Siz ikkita forma ishlatdi. M barobar? K qo yoki K it. To'g'rimi? Ana endi M bir xil bo'lishi uchun K bir xil bo'lishi kerak. K bir xilmi? Bir xil, bir xil modda ajralyapti. I bir xil. O'tish vaqti ham bir xil. Demak, M ham bir xil. To'g'ri. Xo'sh, agar vannalar parallel bo'lsa-chi? Kış. Ne oldu? Konsentrasyon katta. Tokçem? Katta. Elektroliz vakti de 3. dereceli öttük. Devam. Bror kesim orkalı 1 sekunda musbat yonlar 15 kilo, manfi yonlar minus 15 kilo zarat olup ötken bolsa taş zancırda tokçe kuran çok kanca? Kuran çok ötüz dedi. Yani? Nurullayev, Alevedi 15 dedi, ha. Tez, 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 yana. Malika neçi? 15. Sayfiddinova? Sayfiddinova? Tez rok. Ha? Masala, özüm tuzup koydum. İnsanların fikirleri işte, kato tuzmayan böyle yana. Ha? Ha? 15. Bilmem Allah, hoklar ne var ya tıslanlar. Hış, öttüs. İki alasını kaşamız. Hış, elektrolitik eritmastan 2 sekunda 5 amper doyumi tort okuturuptu. Katodge kilgen iyonlar, zaryadının ummi miktarı ne çanan okulun dediğin? Uçkanı yine ben işletin onu. Maşu gülçelen çizişke kança vak sarfladız? Ani şu, defter izledim. Kim çizdi? Cüda Farozat'la odam defteri de ikenlikini. Ne? İyisiz çünkü vakt. Ha, ne böldü bu? Önderizesi ön nanoklon. Doğru mu? Xo'sh, kumush nitrat eritmasi to'latilgan vanani 16 amper tok o'tmoqda. 1 soat davomida katodda nechta kumush atom ajraladi? Xo'sh, nima qilamiz Nozli? Ha? Nima qilamiz? Qo'lni topib yega bilamiz. A barobar Q taqsim T-ga. Q'ni o'rniga nima qo'yamiz? Y. Y eng qo'yamiz. Tushunami Sayfiddin nima? Tamam. Neçi bular ekan? Dejo. Ha. Doğru mu? Elektrolitik usulü bilan nikel olishda 0.3 mg nikel uchun qancha elektron miqdori zarur? O'zi elektron ekvivalent qoidasi 1 kulon. O'tganda o'zi aytayapti ana. K degani o'zi nima ana? 1 kulon o'tsa 0.3 mg ajraladi nikel deyapti. Yana shuni qaytib so'rayapti 1 kulon tom. Yechib o'tirishim shart emas. Ko'rsizlar, qo'ydan tushunsangizlar, juda tez chiqadi masalan. Elektrolitik usul bilan nikel olishda har 1 mg nikel uchun qancha miqdor zarur bo'ladi? Nikelning elektrokimyo ekvivalenti 1 amper soatga 1080 mg. Nima qilamiz? Ey yigitlar. Ey yigitlar. Dars beryapti, xalaqit beryapsizlar. Nima bo'ldi? Kim aytadi? Qaray. 1 amper soatda 1080 mg bo'lsa, necha kulonda yoki necha amper soatda 1 mg proporsiya qilsak bo'ladimi?
amper soat degan nechi kulon? 3600 kulon. Mana 3600 kulon o'tganda 1080 gram, x kulon o'tganda 1 mg, to'g'rimi? Ay, ekran, nimaga de chiqdi sizlar? İçimde de çıkma, a çıkmadı mı? Çıktı mı? Ana çıktı burada. Hesaplaşsa kaç okulluk köpçülük. Düşündünüz lan mı? Proporsiya qilib ketavering, tamam? Oddiy gina. Xo'sh, Faradeyning elektrolizga doir qonundan foydalanib, vodorod ionini massasini topinglar. Qani vodorod ioni doskada bormi? Ana. Ana vodorod ioni. Qancha zaryad o'tar ekan bitta vodorod ioni bo'lganda? Ajralganda. Ha? Qancha zaryad o'tadi? 1.6 9 kulon o'tadi. Ha? Xo'sh, mana Q 1.6 9 kulon bo'lsa, K'si berilgan, M top bo'lmaydimi? Bo'ladi. Tushundingizmi? Ha? Tushunmasangizlar qaramanglar, chaqiringlar. Ha. Nima muammo? Ruchkami? Yo'q. Tushundingizmi? Toymurodova chiqdi mı? Endi bunaqa sonlarda kalkulator ishlatsangiz bo'ladi, chunki men kanlar kalani buni qisqarishga tayyorlab bilmayman. U kasi aniqda uni. Oling, oling. Shu iloj borcha shu kalkulatorcha olinglar. Necha so'm turadi o'zi? 10 ming so'm tursa kerak, ha? Yarimta shaurmani puli ekan. Telefondan uzoqroq bo'lasizlar-da, ko'p telefon ishlatasizlar. Xo'sh, tamom eng barobar qaqu. Bitta yeda sizlar eng yiqilib o'tirmanglar. Men tushunishlaringiz uchun qo'ydim. Ruh anodning massasi 5 gram, u 2 amper tok o'tadigan elektrolitik vannaga tushirilgan. Necha soatdan keyin metal buyumlarni qoplashda ishlatiladigan anod yemirilib tugaydi. Kala berilgan ruh uchun. Nima qilamiz? Ka qoni ka itedisiz bo'ladi. To'g'ri? Ka itedan nima topamiz? Demak, ka itedan teni topamiz, tamam. Bir kişi angladı. Koralla aldandı. Doğru mu? Neçe saatten keyin deyildi. Silahını aldı şu son. Bir kişi bir marta aldaydılar. Ne ki silahını harika aldaymış. Karayla. Yani bu aldaşın ne için? Aldansayız da yakışık isleriz de kaladı da. Aldaşmaz. İhtiyat. Buluşka çakırış. Elektrolitik vannaga ampermetr ketma-ket ulangan. Ampermetr 1.5 amper tok ko'rsatmoqda. Agar 10 minut vaqt davomida katodga 0.316 gram mis o'tirgan bo'lsa, ampermetr ko'rsatishiga qanday tuzatma kiritish kerak, Sardor boy? Malika, nima qilamiz? Qanday topamiz uni? Xo'sh, tinchi. Hammasi hamma narsa berilgan. Eng barobar qaytidagi hammasi berilgan. Eshitdim javobni. Ha. Kim arz? Ha, yana kim tushuntiradi menga? Sabrina aytdi javobni. Hozir. Yana kim? Ha. Nurullayev tushundingizmi? Keyin aytaman. Ana qaranglar. Bizada o'zi qaranglar. M barobar K i T, ha, formulamiz ana. M barobar K i T. O'zi qancha modda ajralishi bor, K bor, T bor. O'zi aytmasa ham mana bu ampermetr qancha tokni ko'rsatadi top bilamiz-da biz. To'g'rimi? Shu yerdan topamiz. Bu 1.6 amper chiqadimi? 1.6 amper chiqadi. Qarang, ma'nosini tushuninglar. 1.6 amper chiqadi formuladan.
Lekin aytayaptiki, bu ampermetr 1.5 amper ko'rsatyapti, deyapti. Nima uchun? Qaysi xato? Nazariya xatomi, asbob xato o'lchayapti? Asbob xato o'lchayapti. Nazariya xato bo'lmaydi. Demak, ampermetr xato o'lchayapti. 1.6 ni 1.5 deb ko'rsatyapti. Nima qilish kerak buni? Tuzatish kerak. Qanday tuzatiladi? Ampermetrni o'zi tuzatadigan joyi bor. Mana. Mana shu yerda mana buray degan joyi bor, otvertka bilan. Burab nima qilinadi? 0.1 taga ko'paytirib qo'yiladi. Keyin 1.5 ni 1.6 deb o'lchab biladi, ko'rsatib biladi. Sal buzilgan. O'zi hamma asboblar shunday. O'sha uchun istagan asbobni mana uylaringizda hattoki mana hammaning uyida tonometr bor-a, davleniyani odam qon bosimi shuni ham har yil bir marta LGM'dan o'tkazish kerak aslida. Uni to'g'ri o'lchayotgan bo'lishi mumkin. Siz bunaqa deb o'ylaysiz, bunaqa bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun 1 yil bo'lgandan keyin olib borib LGM'da tekshirtiriladi aslida. Qani to'g'ri o'lchayaptimi, yo'qmi? Qilish kerak. Juda vaqt bo'lmasa, yangi olish kerak. Shuncha demak qo'shish kerak, ha? Nikel tuzi eritilgan vannada tok kuchi I barobar 0602 T amper qonuni bo'yicha o'zgaradi. 240 sekund ichida qancha nikel ajralib chiqishini aniqlang. Tok kuchini Xurram shoq necha amper deb olamiz bu yerda? To'g'rimi? Temur aka. Tok kuchini 0.02 kara 240 olamiz deyapti Xurram shoq. To'g'rimi? Necha olamiz qani? Ha, yashang. Bu o'zgaruvchan tokku, Xurram shoq. Bu o'zgaruvchan tokku. Keling, hosila olishni bilmaymiz deylik. Qochamiz hosiladan faqat. Tekis o'zgaryapti. Tok. Demak, boshida necha bo'lgan tok? Boshi degani vaqt necha? 0 dan. 0. Ha. 0 dan nechagacha o'zgargan? 0.102 ko'paytirilgan 240 4.8 bo'ladimi? Ha. Ha? 0.102 ni 240 ko'paytirsa 4.8 mi? 0 dan 4.8 gacha. Demak, o'rtacha necha ekan tok? 2.4. 2.4 ekan. Ana shunga e'tibor beringlar. Tokni o'rtachasini olamizda, keyin m ni topamiz. Ha? Ha, endi hozir integral desangiz bosh og'riydi ko'pchilikni. Hosila desangiz tamom. Nimaga bunaqa masala tushadi? Nimaga qiyin? Ha? Yo, teni o'rniga 240 qo'yasiz-ku, qarang. Sizga 240 sekunddan keyin tok qaysi nechiga chiqqani kelib chiqyapti. Ana qarang. Ana. 240 sekundda tok 4.8 amperga chiqdi. Siz ana bu yerdagi tokni qiymatini topdingiz hozir. Lekin tokni unay ola olmaymiz-da. Bu o'zgaruvchan-ku. Mana 0 dan shunga chiqdi. Ana, siz ana bu yerni olasiz aslida. Zaryad deganda ana buni olamiz-da biz. Yarmisi buni. Tushundingizmi? Xohlasangiz mana grafik bilan oling. Xohlasangiz integral oling. Topsangiz bo'ldi. Tushundingizmi? Agar tok 10 sekundda 0 dan 4 ampergacha tekshirsa 2 amper. Yashang. 2 amper. Shu vaqt ichida missiya sotorda eritmasi orqali qancha elektr miqdori o'tadi? Bunda katodda qancha miss ajraladi? 1.5. Demak, tokni yana o'rtachasini olamiz, ha? Va E ni qo'yib, M ni topamiz. To'g'rimi? Xo'sh, sirti 100 santimetr kvadrat bo'lgan temir qoshiqni qalinligi 40 mikrometr bo'lgan kumush bilan qoplash uchun kumush tuzi eritmasi orqali qanday zaryad o'tish kerak, deyapti Nuriddinov. Nima qilamiz ayting? Nima qilay? Ha. Ana shu formulani nimaga tenglashtiray Nuriddinov? Tezroq. Nima uchun g'oya chiqmayapti? Ha? Ha? Yashang. Ana qarang. K quvni r v ga tenglashtiramiz. V ni nima deymiz? SH. SH nima? SH balandligi nima? Qalinligi. Nimaning qalinligi? Qancha?
Qoshiqni qalinligimi? Qoshiqni qalinligimi? Yo'q. Ha. Kumush qoplangandan keyin. Ha? Qancha ish qalinligida? Nimani? Qoshiqni? Yo'q, qoshiqni emas. Kumush. Ana qarang. Ana shu doskani kraska qilgan bo'lsak, ana shu kraskasini qalinligi. Agar kumush qoplagan bo'lsak, o'sha kumush qoplamaning qalinligi. Qoshiqni emas. Tushundingizmi? Qoshiqdagi kumush. Ha, ana shunday deng. Ana chiqdi-da, chiqadi. Ichingizda bor sizda. Siz ruchka o'ynamasangiz, sizdan yaxshi yigit yo'q o'zi. Qarang, polvon yigit bu. Ruchkasiga qarab o'tiringiz. Ruchka o'ynamas. Tamam. Tenglashtiramiz. Chiqar. Shularmi? Elektrolitdan o'tayotgan tortni zichligi 3000 amper taqsim metr kvadrat. Elektrodda 100 sekund davomida ajralib chiqqan xromning qalinligi necha metr? Hozir kursini aytsa bo'ladimi? Ha, hozir aytamiz. Yeching. Xuddi. Xuddi hozir kishimiz. Tamam. Xuddi hozir deb topamiz. Qaysi? Xuddi hozirki usul. Faqat bu yerda tort zichligi kelyapti. Tort zichligidan o'zi i taqsim s, to'g'rimi? S la qisqarib ketishi uchun qolgani oldingi masalaga o'xshash. D javob edi. Kimlarda chiqdi D javob? Nima chiqmadi? Sabringlar. Ha, tezroq. Chiqdi dedi bular, men o'yladim, hamma bo'ldi. 3 soat davom etgan elektrolizda katodda 12 gram kumush ajralib chiqdi. Elektroliz jarayoni yana 2 soat davom etsa, Xurram sho, hammasi bo'lib qancha kumush olinadi? 20. Yaxshi, mana Sardor chaqqonlikni oldi qo'llaringizdan. Hammasi bo'lib dedi. Ikkinchisida 8 gram ekan, hammasi bo'lib 20 gram, ha? 8 javobim bor, ehtiyot bo'ling. Agar 10 kilovat soat energiya sarflangan bo'lsa, elektroliz vaqtida ajralgan mis massasi necha kilogram? Vanna klemlari orasida kuchlanish 5 volt qurilmani foydalanish koeffitsienti 75%. Kim aytadi g'oya? Bu yangi masalaku endi. Bittasini g'oya aytaylik. Ha. M barobar K I T la berilgan. Qaranglar. Xo'sh, energiyani qanday bog'laymiz? Ha. Energiya. Nima deymiz energiyani? Quv deylik, quv bor-ku bera. Tushunami? Ana, bu bilan bog'lab bilamiz ana bu narsani. Ana. Lekin qarang, shuncha energiya berildi. Malika, shuni hamma sarflanadimi o'shanga? Yo'q. Qanchasi? Ana shuning etta foizi, ha? Bo'ldi, bunaqa masalani yetishni o'rganib oldik. Endi ketdik, davay. Qani, bu hisoblash qoldi endi. Demak, doimo shu zanjir berayotgan, ana shu bizani tokka uladik-ku. Qaranglar. Ana shu yerdan kelyapti tok, ha? Qancha energiya beradi desa, quv beradi. Lekin shuni hammasi elektrolizga sarflanadimi desa, nima deymiz? Yo'q, etta qismi sarflanadi. Ana hozir 75%. Demak, necha kilovat o'zi sarflanadi bizada? Necha kilovat sarflanadi? Ya 1 kilovat edi, 7.5 kilovatdi. Shunami? 7.5 kilovat soat ketadi. Tushundingizmi? Ostona qilib tushundingizmi? Ha. Xo'sh, Q
Kuv u deymiz, bundan kuvni topib keltirib qo'yamiz. Ha? Lekin bizga umumiy energiya berilgan foydalisi, demak 7.5 kilovatt bo'ladi. Mana shuni keltirib qo'yamiz. To'g'rimi? Tushundingizlarmi? Hisoblashga ulgurmaganlar ham tushunib olsangiz bo'ldi. Ruh SO4 eritmasdan ruh ajratib bo'lish uchun W energiya sarf qilingan. Elektrodlar orasidagi potensiallar farqi delta fi ga teng bo'lsa, elektrodda qancha ruh massasi ajraladi? Formulasini toping. Hozir ishlatgan formulamiz faqat K ni o'rniga nima qo'yamiz? 1 taqsim F, A taqsim Z qo'yamiz, tamam? Uni delta fi deymiz ha endi. Tamam. To'g'ri? Ruh SO4 eritmasdan ruh ajratib bo'lish uchun 2 kilovat soat energiya sarf bo'lgan. Elektrodlar orasidagi potensiallar farqi 2 volt bo'lsa, elektrodda qancha ruh massasi ajralgan? Hozir formula kimda esda qolgan bo'lsa, hisoblaydi darhol. Yana kimda chiqdi? Ha? Osona qilib chiqdimi? Hozir formula chiqardik-ku ana, esingizda qolmadimi? Esimda. Tamam. Tushunarlimi? O'tkazaymi? Elektroliz 10 volt kuchlanish asosida olib borilayotgan bo'lsa va qurilmaning umumiy foydalanish koeffitsiyenti 80% tashkil qilsa, 1 kilogram alyuminiy olish uchun necha kilovat soat energiya sarflanadi? O'xshaydimi hozirgi masalaga? O'sha masalani o'zi o'xshaydi. Endi faqat energiyani so'rayapti. Lekin Xurram shoh, bu qaysi energiya foydalimi, umumiymi? Nurlayev qaysi? 80% umumiysi. Nurlayev qaysi energiyani topamiz? Qayerdan bildiz? O'sha ketganni umumiyni qanchasi elektrolizga sarflanadi? Ha? Kim aytadi? 80%. 20% qayoqqa ketadi, Malika? Yashang. Issiqlikka aylanib ketadi. Xuddi hozirgi ishimiz, ha? O'xshaydimi o'sha masalaga? O'zi masallarning turi ko'p emas bu mavzuda. 134 million joul ekan Xurram shoh. Xurram shoh, to'g'rimi? Ha? Nozli shuna chiqdimi? Ha, yashang. Nimaga aylantiring deyapti? Kilovat soatga aylantiring deyapti. Bu yerda qaranglar. 134 darajasi oldi degan javob bor. Mana bu chiqqandan keyin xursand bo'lib darrov uni belgilab ketadi ko'pchilik. O'sha uchun oldinga qo'yilgan bu. Qarmoq, qarmoq. Foydalanish koeffitsiyenti 7 bo'lgan qurilmada elektroliz u kuchlanish ostida olib borilayotgan bo'lsa, M massali alyuminiy olish uchun qancha energiya sarflanadi? Formula chiqarasizlar. B. Ha, kim yechdi yana? Tezroq. Qo'ni keltirib qo'yamiz. A javob ekan, ha? To'g'rimi? Oh, katta masala ekan, ha? Voltmetr ko'rsatishini tekshirish maqsadida uni 30 ohm qarshilikka parallel ulandi. Bu umumiy zanjirga kumushni elektroliz qiladigan asbob ketma-ket ulangan. Bunda 5 minut vaqt davomida 5.6 mg kumush ajralgan. Voltmetr 6 volt kuchlanishni ko'rsatgan.
Voltmetr ko'rsatishi bilan kumush elektrolizda aniqlanadigan R qarshilikdagi aniq kuchlanish tushuvi orasidagi farqni toping. Nima bir xil ikkita holatda? Qayerdan bildik? Ketma-ket turibdi zanjirga. I bir xil. Demak, biz elektrolizdan I ni top bilamizmi? I ni top bilamiz. I ni top bilsak elektrolizdan mana buni I T deb. I ni bilsak R bor. Kuchlanishni haqiqiysini top bilamizmi? Haqiqiysini topamiz. Keyin ko'ramiz, agar 6 volt chiqsa, voltmetr to'g'ri ishlayapti. 6 volt chiqmasa, o'shani ko'ramiz. 6 volt chiqmasligi aniq ekan, chunki unaqa javob yo'q. Ha, tega. 5 minut deyapti. M taqsim qo'nuv chiqqan deb ketibsiz. D. D. Tushmadingiz? Ana ketma-ket ulandi degandan ana chiqarib olasiz. Ketma-ket ulansa qarang. Nima bo'ladi? Ana shu ikkalasida nima bir xil bo'ladi? Tok kuchi bir xil bo'ladi. Demak, o'sha elektrolizning qonunida mana M barobar K, Q'ni nima deysiz? K I deysiz. I ni topib olasiz, ha? I ni bilsak, haqiqiy o'zi tok kuchi qancha o'tayotganini bilsak, kuchlanishni ham haqiqiysini topib bilamiz-ku. I barobar U taqsim R'dan. R bor-ku, ha? O'sha U ni topamizda bu bilan solishtiramiz ki. Demak, birinchi mana M barobar K I T dagi I ni topib olamiz. Ha? Keyin 30 ohm qarshilikda qancha kuchlanish tushadi o'zi? Shuni topamiz. Shuni ayirsak agar ana voltmetr ko'rsatadigandan minus 1 volt, nima degani? Minus voltmetr ko'rsatishi bilan nechi chiqdi? 5. U 6 ko'rsatyapti. Ha, kamaytirish kerak-da, ko'p ko'rsatyapti. Mana shunday qilib asbobni aniqlab oldik. Kulonometr degan asbob bor. Mana shu elektroliz bilan ishlaydigan. O'sha bilan ko'p narsalar aniqlanadi. Mana zaryad ham aniqlab bo'ladi. Tokni aniqlab bo'ladi. Xo'sh, suvni elektroliz qilish vaqtida elektrolitik vannadan 1000 kulon zaryad o'tgan. Suvning hajmi 625 litrga, bosimi 970 mm simovga teng bo'lsa, ajraladigan kislorodning harorati qanday bo'ladi? Kislorod uchun qanday berildi? 970. Sabrina, qo'ya aytdilar, eshitgan bo'lsangizlar. Usul sizda xato ketadi. Siz ana bitta formulaga yopishib olasiz, tamom, ketdi. Mana berilganlariga qarang mana. Demak, qarang Mendeleyev klaperovni eslatmayapti u sizga. Ha? Mana bu narsalar. Temperatura haqida ketibdi. O'ra nima yetmaydi? M etib qo'ysangiz tezroq qisqarib ketadi-da, tushundingizmi? Nima yozasiz? Mendeleyev klaperovni yozasiz, to'g'ri. M yo'q. M ni qayerdan olamiz? Mu su suni m taqsim mu desangiz ham bo'ladi-ku. Mu nimani nima ajralyapti?
Xo'sh. Qaranglar. O'zi mana suvni elektroliz qilindi-a. Nima ajratib olinyapti? Kislorod. Kislorod bu gaz. Gazni holati haqida gap ketdimi? Holat tenglamasini yozamiz. Ha? Nima haqida gap ketyapti? Gaz, kislorod haqida gap ketyapti, ha? Demak, uni moliyar massasi 32. Suvnikini olmaymiz. Ana endi M'ni o'zi elektrolizdan bilamiz. K, Q. Mana. Keltirib qo'yamiz. Ana shu yerdan T'ni topamiz. 1.5 ming. Ha, sizlar suvnikini oldingizlarmi? Yo'q, qaranglar. Bu qanaqa tenglama mana bu? Gaz olat tenglamasi bo'lsa, nima sizlar suv uchun olasizlar? Suv uchun buni qachon olib bo'ladi? Suv bug'ga aylangan bo'lsa. Gaz bo'lsa bo'ladi-ku. Yoki aytsak-ki, suvni molekullari orasida tortish kuchi birdan yo'qoldi deydi, shunaqa masala bor. Ana bo'ladi. Bu bo'lsa buni ishlatib bo'lmaydi unga. Bu gazlar uchun tenglama. Hozir kislorod uchun tenglama. Mana hozir ko'pchilik ikkilanyapti. Suvnikini olayim, moliyar massani kislorodni. Tushundingizlarmi? Xo'sh, ketdik. Qo'shimcha masalalarni boshlaymiz. Eritmada mis ionlari bor. Katod orqali 1000 ta elementar zaryad o'tsa, katodda nechta mis atomi ajralib chiqadi? 500 ta dedi Alibek. Xo'sh. Yana kim nima deydi? 2000 ta. Mayli, bu ham fikr. Yana. Yana kimda fikr bor? Mana shu yil yo'q o'tgan tushgan savol shu. Juda qiyin emas. Aytsa bo'ladi. Demak, mis ikki valentli. Bu degani nima? Bitta ioni ikkita elektronni biriktirib oladi. To'g'rimi? Hozir videoda ham ko'rdik-ku. Ha? Demak, qancha bo'ladi? 500 ta atom chiqadi. To'g'ri. Qarang, sekunda yechiladigan masala, lekin shunda ham ko'pchilik xato qiladi. Tushundingizlarmi nima bo'lganini? Videoni ko'rganda tushungan odam nazariyani hozir buni tushunadi. Ko'rdingizlar? Mis ekvivalentli edi mana bu. Bordida katodga nima qildi? İkide elektron oldu. Bittasi ikide elektron oldu. 500'tasi nechta oladi? 1000ta oladi. 1000'tasi 2000'ta oladi. 2000'tasi 4000'ta oladi. Ekvivalentli bo'lsa. Tushundingizlarmi? Xo'sh, agar 1 amper tok kuchi yordamida ajralib chiqqan nikelning massasi 1.8 gramga teng bo'lsa, nikellash necha minut davom etgan? Chernautsinni masalalarini boshladik. Bu ham oson masala bilan boshlangan. M barobar KIT, tamam. Faqat nimada so'rayapti? Minutda so'rayapti, necha minut davom etgan? To'g'rimi? Mis sulfatni elektrolizlashda 200 sekund davomida katoddan necha milligram mis ajraladi? Bunda birinchi 100 sekund davomida tok kuchi 0dan 4gacha tekis ortadi. Keyingi 100 sekundda 0gacha tekis kamayadi. Nima qilamiz? Tok kuchini necha deb olamiz? Demak 100 sekundda ham o'rtacha tort 2 amper, keyingi 100 sekundda ham 2 amper. Shunaymi? Tortlarni o'rtachasini olamiz. Nima uchun ajoyib? Kim hisobladi? To'g'ri chiqdimi? Sizlar buni aql yozib o'tirmaysizlar. Sizlar tushunib oldingizlar. 0dan 4gacha 2 amper, yana 0gacha tushdi, yana 2 amper, tamam? Ikkilib ketaveringlar. Har birining E yukasi 10 volt, ichki qarshiligi 4 ohm bo'lgan elementlarning 10 tasi ketma-ket ulanib batareya hosil qilindi. Batareyaga 200 ohm qarshilikli elektrolitik vanna ulab qo'yiladi. 2 soat ishlash davomida elektrodda qancha milligram rux ajraladi? Ruxning kasi berilgan. Hozir yechdik. Bu masalalar o'sha yechganimizga o'xshash, faqat yangi kitob boshlangani uchun qaytadan boshlandi. Qani uni endi o'zlaringiz yechib bilishlaringiz kerak.
Oldingilarni tushungan bo'lsangizlar, bu tomon nechasizlar? Xo'sh, demak, en barobar qayta ijtimo o'zgargani yo'q. Faqat tok kuchi berilmagan. O'ntasi ulansa 10 voltlik necha volt beradi? 100 volt beradi. Shundaymi? Ha? Ichki qarshiligi ham 10 marta ko'payadimi? Ha. Ana shuni keltirib qo'yishimiz kerak edi. Tamom ana. Tushunarlimi? Ozi paralel desa nima bo'lar edi? Ey, yuqori nima bo'ladi mana bular? N bo'ladimi yo'qmi? Bu yerda chi N? R taqsim bo'ladi. 2 santimetr kvadrat yuzali metal sirtni 20 mikrometr qalinlikdagi kumush qatlam bilan qoplash kerak. Elektrolit orqali 1 amper tok kuchi necha sekund o'tkazilishi kerak mana shunda. Yechdik-a unaqa masala. Yechdik. Mana doskada yozilgan M ni o'zi K quvga teng, buni o'zi yana R vega teng. V ni nima deymiz dedik, Qurramshoh? SH deymiz dedik, tamom? Bunaqa masala yechdik. Endi mustahkamlaymiz tushunganlaringizni. V ni SH deymiz, M ni demak R SH deymiz. Tamom? Doğru mu? Xo'sh, agar elektrolizlashda tokning zichligi 100 amper taqsim metr kvadrat bo'lsa, necha minutdan so'ng misli anod 0.3 millimetr qalinroq bo'ladi. Misli elektrokimyoviy ekvivalenti berilgan. Zichligi ham berilgan. Endi zichlik ko'pincha 8900 beriladi. 9000 beribdi, shuni olib ketasizlar. Nechchi desa o'shani olasizlar. Qaysi? D. D. Yana boshqalar ham hisoblasin. Necha chiqdi Amir? Demak, tokning zichligi I taqsim S, ha? Shuni o'zini yana rovega tenglashtiramiz, vni yana SH deymiz. Slar ketdi. Tni topamiz. 9000 sekund ekan, ha? Minutda so'rayaptimi? 150 minut bo'ladi. Tushunarlimi? Havo sharini vodorod bilan to'ldirish uchun sho'r suvni elektroliz qilishda 100 sekund 100 soat davom etdi elektroliz. Elektrolizda tok kuchi 500 amper bo'lgan, to'ldirilgan havo sharining ko'tarish kuchi, itarib chiqaruvchi kuch minus sharni to'ldirgan gazning og'irligi. Qanchaga teng? Vodorodning elektron ekvivalenti berilgan, molar massalari berilgan. Vodorod hamda sharni o'rab turgan havo bir xil bosim va haroratga ega. Hada, mana bu yerda sizlardan izoh berilyapti, qaranglar. Qaysi kuch haqida gapiryapti? Itarib chiqaruvchi kuch minus sharni to'ldirgan gazning og'irligi. Arximed minus mg haqida ketyapti. Xo'sh, g'oya kim aytadi? MG'den nima olamiz? M. Qayerdan topamiz qancha vodorod? Ha, elektrolizdan topamiz.
Mana m barobar k q yoki m barobar k i t dan topamiz. Tushuntiraman sekinroq, yechib bilganlar harakat qilinglar yechishga. Ungacha kim tushunmagan bo'lsa qaraydi. Demak, biz topishimiz kerak bo'lgan kuch o'zi aytayapti. Arximet minus MG. Nima uchun Nurullayev MG minus Arximet emas? Ko'tarilyapti, Arximet katta. Ha? Biz tanlagan yo'nalishda turibdi. Ana endi Arximetning o'zi, demak, havoning zichligi ko'paytirilgan V J. Ha? V bu sharning hajmi. Massa, yani biz to'ldiradigan massa elektroliz orqali olinyapti, KIT. Demak, o'sha gaz uchun Mendeleyev-Klaperon tenglamasini yozamiz. PV barobar M taqsim U RT ni yozamiz. Ha? Ikkinchisini nima uchun yozdik? Mana buni nima uchun yozdik? Havo uchun yozdik. Havo. Aytayapti, bosim bir xil ikkalasi deyapti. Ichkarida vodorodning bosimi qancha bo'lsa, tashqarida havoning bosimi ham shuncha. Temperatura ichkarida qancha bo'lsa, tashqarida ham shuncha deyapti. Faqat massalari farq qilyapti. Ha? Bizga nima kerak bu yerda? Havoning zichligi kerak. Ana endi mana shu ikkalasidan mana havoning zichligi ko'paytirilgan vodorodni hajmi yoki sharni hajmini topib olsak ham bo'ladi. Chunki ani bu yerda ham ikkalasini ko'paytmasi bor-da, ha? Demak, mana shuni g ga ko'paytirsak hozir nimani beradi? Arximet kuchini beradi. Yashang, ana. Bo'ldi ana, Arximetni o'rniga keltirib qo'yamiz. Bu yerdan m ni o'rniga k i t ni qo'yamiz, ana. Ana shuni topishimiz kerak. Hamma narsa bor. Kim hisobladi? Bormi hisoblaganlar? A cevap, B cevap çıktı. Böyle mi? Tursun, düşündünüz mü? Abdullah. Ha. Böyle mi Nazlı? Tez, tez. Temur oda çıktın? Tezroq, tezroq. Bildim mi? Sardor? D. Biz kimdadır? A kimdir? B kimdir? S çıkmadı mı çıkında? Sabrına kaç çıktı? Ha? Yo, bitti ayet yine ikide cevap ettirmeyin mi? O da cevap ben ne halde çare ya? Kimle geçi bilen de ölçürsek hazır? Her bitti masala da üzerinde söz ol bir ile. Ha şunu geçi bilen ama bu mısın toktatayım? Toktayım ustaz. Gereğimiz üstte masala. To'xtayman, mana shuni tushunib olay, hazm qilay. Sulfat kislota eritmasini elektrolizlashda 62.2 vatt quvvat sarflanadi. Agar 500 minut ichida 0.3 gram vodorod ajralsa, elektrolitning qarshiligini aniqlang. Vodorodning elektrokimyoviy ekvivalenti berilgan. Eshitdingmi bunga o'xshagan? Quvvat nechmadir? Energiyani eshitdik-a? Qanday bog'laymiz quvvat bilan energiyani endi?
Onu keyin qilasiz seni qo'yinni. Ha. Quvvat nima deymiz? I kvadrat taqsim r. Shunaymi? I kvadrat ko'paytirilgan r mi? I kvadrat r, ha? Nimacha u kvadrat taqsim r nomalik? Biz elektrolizga bog'lashimiz kerak, shunaymi? Demak, m barobar k i t quvvatni o'zi i kvadrat r. Tushunarlimi? Nima uchun ilik oldik? Bizga i kerak elektrolizni formulalarida mana q bor yoki q'ni o'zi i t, ha? Shuning uchun shuni oldik. Tamom mana. Shundan i ni topib keltirib qo'yamiz. Xo'sh. Endi bu yerda nimani topamiz? R ni topamiz. D javob deyapti Nurullayev. Yana. Tushundingizmi? Tamom hisoblang. Hisoblash qoldi. Chiqdim. Ha? Hisoblang, ketavering. Bu keyingi masalaga o'tganimizcha ketavering. Maksimal qayergacha borib bilasiz? Ha? Bu kim bo'yab tashlagan? Nima bo'ldi, Sardor? D javob. D javob ekan, ha? Tushunarlimi? Ketdik. Agar elektrodlardagi potensiallar farqi 4 volt, nima degani bu? Katod bilan anodning orasidagi kuchlanish, ha? 80 kilojoul energiya sarflanganda 11.2 gram kumush ajralgan bo'lsa, kumushli tuz eritmasini elektrolizlovchi, elektroliz qiluvchi qurilmaning foydalanish koeffitsienti qanchaga teng? Yep. 80 kilojoul bu qaysi energiya xurramchi yo'q? Qaysi yo'q? D. Xurramchi yo'q. 80 kilojoul qaysi energiya? Foydali energiya mı, umumiy energiya mı? Xurram shoh. Ha? Umumiysi. Qayerdan bildik? Sarflangan. Xo'sh, endi foydalisini qanday topamiz? Foydalisini. Foydalisini qanday topamiz? Hozir mana shu amper metr foydalisini ko'rsatadimi, umumiysini ko'rsatadimi? Mana shuni men ko'rsatadim. Ha? Mana shuni i kvadrat rt desak, shu yerdan qo'yib i ni. Nima bo'ladi o'sha foydalimi, umumiymi? Safidinim? Foydali. Qanday foydali? Qayerdan biladi u? Umumiy biladi. Ha? Shunga shuncha o'tib ketdi, ha? Ummisini qanday topamiz? Ummisi ana bu yerda nima bor? Yana qarshilik bor. Tushundingizmi? Bu yerda ham sarf bo'ladi, ichida ham ketadi. Xo'sh. Demak, ana sarflandi desa, bu nima haqida gapiryapti? Umumiy sarfladiz. Ana buni ham olsak, mana bu yerni ham olsak. Ana bu. Bunda elektrolizda o'tganda mana qo'ni olib, keyin bu umumiy kelgan qo'ygan nisbatini olsak bo'ladi. Qo' bilan borsangiz ham bo'ladi. Farqi yo'q, qo' bilan boryapsizmi, i bilan farqi yo'q. Hozir i bilan tushuntirib ketyapman-ku. Qarang, hozir bitta narsani chalkashtiribdi ko'pchilik. Mana umumiy energiya nima, foydali energiya nima? Umumiy energiya o'zi aytyapti ana, sarflandi. Siz pul to'laysiz-ku, shotchik. Ko'rsatdi 10 kilovat ishladi dedi. Ana bu umumiy energiya. Lekin o'sha shotchik mana elektrolizni o'tkazdik, ha? Shotchik ko'rsatdi
sarflaganimiz ummisini ko'rsatadi. A, foydalisini qanday topamiz? Elektrolizda ana quvni topamiz. Yo qani topamiz, ini topamiz, ha? O'sha bilan energiyani hisoblasak, yoki bu yerda mana quvvatni hisoblasak, energiya ana u endi foydalisi bo'ladi. Ha? Ana endi bizda foydalish koeffitsiyentini so'rasa, o'sha elektrolizdagi ana bu quvni topamiz-ku, yoki ini. O'sha bilan topilgan energiya etta barobar bo'ladi. Foydali bo'lingan umumiy, ha? Bu umumiy demak, sarflandi degani. Ana bunisini nima yozamiz ana? I kvadrat RT yozamiz agar bu yerdan ini topib olsak. Yo'q, u kvadrat taqsim RT yozamiz, ha? Yo'q, u yozamiz, faqat. Ana shu. Demak, ana endi mana foydalisi u yozamiz bu yerda, u bilan farq yo'q. Elektrolizdan quvni topib olamiz. Keltirib foydaliga qo'yamiz. Tamam, etta chiqadi. Demak 50% energiyani elektrolizga ketgan, 50% qayoqqa ketgan? Qizishga ketgan. Isitishga emas. Biz maqsadimiz isitish emas uni. Ha? Biz bunaqa maqsadimiz yo'q, bizga isimasin. Lekin ketgan. Isitishga desa sen delta T foydali kelib qoladi-da, sen delta T foydali ham bo'ladi, foydasiz ham bo'ladi. Shunga adashmanglar. Mana shunday. Elektroliz 9 volt kuchlanishda olib borilsa va qurilmaning foydalanish koeffitsiyenti 25% bo'lsa, 1 kg alyuminiy olish uchun qancha miqdorda elektroenergiya sarflanadi? Xuddi hozirki masalan o'zi. Qani endi yechinglar qani? Qaysi? D. Ko'ramiz. Xuddi hozirki masalan o'zi. O'shani tushunmagan odam buni ham tushunadi. D javob edi. To'g'ri? Buyum 40 minut davomida nikellandi. Bunda buyum sirt yuzasi 1.8 gram nikel o'tirdi yuzasiga. Nikellash jarayonida elektrolitdan qanday tok o'tgan? Yana shu. Bo'ladi, yetadi. Chunki ko'p masalalar takror bu yerda. O'zi masala ko'p emas, qarasangiz mana 54 ta ko'rgan bo'lsak, nechta masala bor ekan to'plamda? Ha, o'zi shuncha masala. Bu masalalar ham shu. Endi hozir foydalanib olinglar. Mana oldingi masal variantlardan qoldi masalalar, o'shalarga qaytib, o'shalarni joyiga qo'yishga foydalanib olinglar, vaqtdan foydalaninglar, takrorlashga. Bunda yetadi.